savolga javob bermayapsan. Bugun soat 7:00 da Jahongir Otajonovning konsertiga borishimiz kerak. Esingdami? Aloqaga chiq. Bu sizga. Rahmat. Qizim, bekatingizga keldingiz. Qizim, tushunmadim. Qizim, qaysi bekatda tushasan? Jonim, jonim, jonimni beray. Jonimni beray bormisan aslima choning. Jonim, jonim, jonimni beray. Jonimni beray bormisan Assalom. Men siz ashaddiy muxlisizman. Dastxat qo'yib bering. Xo'p, bo'ladi. Konsertga kelasizmi? Tushunmadim. Senga telefon qilib charchadim. Konsert allaqachon boshlanib bo'ldi. Xo'pda, keyin telefon qilaman.